Assalomu alaykum, Toshkent buqalar obunachilari, YouTube ishqibozlari. Xudo xohlasa, biza Toshkent To'labekka kelganmiz. Sementalni qaranglar, bu jonivor 1 yosh bo'lib qolibdi, sho'x ekan. Jonivor. Moling bo'lsa, mana shunaqa sho'x bo'lsin-da. Ko'ringlar buni sifatini, jonivorni. Oqsil poqsillardan chiqib olgan. Narxi 45 million. Jonivor buzoq ekan hali. Korobkasini qaranglar buni jonivorni. Bir yil boqsa, xudo xohlasa, tonnani ustiga chiqadigani bo'ladi-da hali. 4 oyligida olgan ekanlar o'zlari. O'zlari boqib kelayotgan ekanlar 4 oylikdan beri. Mana. Tumshug'ida dopo degan narsasi yo'q. Jonivor. Sifatini qaranglar buni. Narxi 45 million. Nomerlarni описание da qoldiramiz, xudo xohlasa. Xo'p, ma'lumoti o'sha 1 yosh bo'lib qolgan. Jonivor yeb ichishi yaxshi. Oqsil poqsildan chiqib olgan, oqsil bo'lib chiqqan. Xudo xohlasa, oyoq qo'li yaxshi. Jonivor. Mana korobkasi. Va ikkinchi molimiz. Angus gibrid ekan. Jonivor. Originalga o'xshab ketibdi-ya, jonivor bor. Xo'p, bunisi qandoq yosh oyligi? Buzoq, a? 1 yoshga borib qolganda. Bunisi ham oqsillardan chiqib olgan. Yeb ichishi yaxshi, xudo xohlasa. Так. Buni puli nechi pul? 30 million, hozir yo'lga o'tib beraman. 30 million, ozgina xayri bor ekan. Jonivor, mana. Mana bundoq qilayotganimiz yo'q molni. Ko'rib olinglar mana. Bo'y bastlari 120, 125 atrofida jonivor. Yeb ichishi yaxshi. Tani sog' Jonivor. Bu sementaldan kichikroq bu. Korobkalarni qaranglar buni. Originalga o'xshab ketibdi jonivor. Ya uchinchisi 99%, 90%. Gibrid, xudo xohlasa. Anguslar 90% Angusda, 10% demasa, egasidan yo yoshligida olgansa shunaqa bo'ladi. Ha, buni ham kichkinalikda olgansiz-da. 90% Angus ekan. Jonivor. Polvon narsa ekan. Kichkina bo'lgani bilan ja to'pponcha. O'zi bular kichkina bo'lgani bilan tosh yoradi-da. Ya bunisi Messi. Messi, xudo xohlasa, bunisi ya bu 1,5 yashar, 2 yosh bo'lmasa ham 1,5 yashar atrofida bo'lsa kerak. 2 yoshga bormagan bo'lsa kerak. 2 yosh atrofida bo'lsa kerak bu. 1,5 yosh atrofida bo'lsa kerak. Jonivor. Buni bo'ylari 1.30 plus bunisi. Buni puli nechi pul uni? Buni ham 30 million deyapman, hozir yo'lga o'tib beraman. Bu ham 30 million, ozgina xayri bor, a? Yeb ichishlar zo'r. Yeb ichishi yaxshi. Tani sog', bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Toshkent To'labekda. Uchalovi bir joyga ham savdo qilib, yengil bo'ladi, uchalovi bir joyga bo'lsa. Jonivor, lekin boshqacha narsa ekanda bu bor. Semental. Yana ozgina boqsa, xudo xohlasa keyingi Qurbon hayitga to'ndan ustida-da. Mana kechaginda Karimboy akam oldilar-yu, mashhur Karimboy akam. 71 millionga oldilar. Vaqt soat kelishi bilan xudo xohlasa bular ham o'shani tepasiga chiqib ketaveradi. Narx navo o'syapti. Bundan buyog'iga mol olgan odam yutadi, yutqizmaydi. Molda foyda yo'q, foyda yo'q deyishadi-yu, yem narx navosi oshib ketyapti deyishyapti. Yani lekin bu go'shtchi, go'sht ham oshyapti-ku. Hammanglarni chorvalarga baraka bersin. Alloh barakasini bersin hammanglarni chorvalarga. Bunisi sotilmas ekan, bunisi boqilayotgan ekan. O'zlarini kuyovlarniki ekan bu jonivor. Aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.